favoritizm, manfaatlar to'qnashuvi, o'z mansabini suiiste'mol qilish. Odatda korrupsiya deganda ko'pchilik pora olishni tushunadi, ammo aslida yuqoridagi qo'shtirnoq ichidagi jarayonlar ham bu illatning turlariga kiradi. Qarshi shahrida jurnalistlarni qayta tayyorlash markazi tomonidan o'tkazilgan seminar-trening aynan shu kabi ma'lumotlarning berilishi bilan ham qizg'in tusga kirdi. Hokimiyat yoki mansab vakolatini suiiste'mol qilish bu ham korrupsiya. Hokimiyat yoki mansab vakolati doirasidan chetga chiqish, ya'ni masalan, hokimning vakolatiga shu kiradi, o'zining vakolatidan chetga chiqish ham korrupsiya hisoblanadi. Bitta tashkilot bor, eshitmagansiz, Transparency International degan tashkilot bor. O'shani korrupsiya qaysi mamlakatlarda korrupsiya yuqori, qaysi mamlakatlarda past indeksatsiyasi har yili e'lon qilib boradi. Jurnalistlar, nodavlat notijorat tashkilotlari faollari va blogerlarning korrupsiyaga qarshi kurashish masalalarini yoritish bo'yicha salohiyatini oshirish mavzuidagi ochiq muloqot soha vakillariga yangidan yangi bilim va ko'nikmalar berdi. Xususan ushbu og'riqli nuqtani bartaraf etishda xalqaro va milliy qonunchilik asoslari, xorij tajribasi yuzasidan singdirilgan tushunchalar ular oldiga o'ziga xos maqsadlarni qo'ydi. Korrupsiyani biz yo'q qilmas ekanmiz, davlatimiz hech qachon rivojlanmaydi. Har bir sohada rivojlanish uchun eng avvalo jamiyatning o'ng ko'zi bo'lgan jurnalistlarni mana shu korrupsiyaga qarshi kurash qoidalari bilan ishlashga jalb etyapti. Joriy yilda bir qancha mana shu korrupsiyaviy holatlar aniqlandi va ularga nisbatan ko'rilayotgan choralar ma'lum qilindi. Demak, biz jurnalistlar kurashishimiz kerak. Ana shundagina biz nimagadir erishamiz. Maqsadimiz ham shu, yosh jurnalistlarni, blogerlarni, matbuot xizmati vakillarini yangi zamon tipida ishlashga o'rgatdi. Ommaviy axborot vositalari mazkur jinoyatning kushandasi bo'la oladimi? Axborot manbalari bilan ishlash, obyektivlik va shaffoflik, jurnalist xavfsizligi, mobil lavhalar va roliklar tayyorlash, ijtimoiy tarmoqdagi o'ziga xoslik, savol-javoblar shu kabi yo'nalishlar atrofida kechdi. Guruhlarda ishlash, jonli jarayonga guvoh bo'lish, media mahsulot tayyorlashdagi o'ziga yarasha muammolarni birga yechish imkonini berdi. Korrupsiya juda ham turlari bor. Nepotizm degan tushuncha bor. Buni hammamiz bilamiz. Ya'ni bu tushunchamizni bilmasligimiz mumkin, lekin bu qarindosh urug'chilik. Ya'ni shu o'zini vakolatidan foydalangan holda o'zini atrofiga ishga shu qarindosh urug'ini olib ularga imtiyozlar yaratib berish yoki favoritizm bor, tanish bilishchilik yoki o'sha tadbirkorlikni hobiylikka o'ndash bu ham korrupsiya misol uchunda. Birgalikda kurashsakgina ma'lum bir natijaga erisha olamiz. Tadbirning ikkinchi kuni olingan tajribalar mustahkamlandi, hamkorlik rejalari tuzib olindi. Faol ishtirokchilarga maxsus sertifikatlar topshirildi. Birinchi marta ishtirok etishim seminar treningda. Shuning uchun yetdimki, korrupsiyani avval men tushunardim, korrupsiya pora berish va pora olish deb tushunardim, lekin avvalo men bugungi seminar treningda korrupsiya nafaqat pora olish va pora berish, o'rtadagi vositachi odam ham bu korrupsiyani jinoyatini sodir etgan shaxs ekanligini ham tushunibdim. Ommaviy axborot vositalari vakili sifatida korrupsiyaga oid lavhalarning yoritilishida avvalo jurnalist xolis bo'lib yoritilishi kerak. Har birta voqea hodisani xolis bo'lib yoritish kerak. Korrupsion holat yuz berdimi? Korrupsion holatni ochib berishda ham avvalo xolislik tomonlarni eshitib, tomonlardan keyin o'zining xolis fikrini, xolis xulosasini bera olsa, u haqiqiy jurnalist bo'lib o'sha korrupsion holatni yoritgan shaxs bo'ladi deb o'ylayman. Singapurning sobiq bosh vaziri Li Kuan Yu korrupsiyani yo'qotishing uchun 3 nafar eng yaqin odamingni hibsga olishga tayyor turishing kerak degan edi. Bu bejizga emas. Jinoyat millat, elat, davlat tanlamaydi. Nafs yo'lida manfaat sabab yo'l qo'yilgan kichik xatoning ildisi ham yovuzlik tubida yotgan fojiaga olib boradi. Muhtaram yurtboshimiz aytganlaridek, davlat qonun bilan qudratli. Shunday ekan, umid bilan yashayotgan xalq hisobiga bo'layotgan mudhish illatni o'rgimchakning to'ridek bizni qurshab olmasligini ta'minlashga hissa qo'shish har bir yurt fuqarosining burchidir.